Assalomu alaykum obunachilar, kanalimizga takror yana xush kelibsizlar. Xudo xolasa bugun ba'zi bir yangi bir vakansiyalarim bor, ajoyib vakansiyalar. Albatta buni mana shu videoni ustidagi albatta rasmdan ham ozmuncha taxmin qilgan bo'lishlaring mumkin. Azizlar, mana shu asosiy bir maqsadga o'tmasdan oldin albatta kanalimizda yangi bo'lsalaring kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlikni unutmanglar. Va bundan tashqari doimgidek yana aytamanki, men uchun bog'lanadiganlar mana shu WhatsApp va Instagramdan menga to'g'ridan bog'lanishlaring mumkin. Bu vakansiyalarni albatta bilishlik uchun meni Telegram gruppamdan ham kirib, mana shu video ostida qo'ygan silkalarim, Telegram gruppamiz, bular hammasi bor. Telegram gruppamizga kirib ham meni adminlarimdan so'rab surishtirishlaring mumkin mana shu vakansiya bo'yicha albatta. Xo'p, endi asosiy bir maqsadga keladigan bo'lsak azizlar, bugungi vakansiyamiz yangi bir vakansiya. Ancha vaqtdan beri Litvaga qilmayotganidek, mana hozir yangi bir vakansiyalar kelib qoldi. Albatta biroz bir qimmat bo'lsa ham, albatta, lekin qo'limizdan kelgancha nima deydi, ba'zi bir firmalar orqali, ya'ni konsalting firmalar orqali bularni misol yo'lga qo'ydik degan umiddaman inshaalloh. Butun qanaqa vakansiyaligini sizlarga albatta hozir hammasini o'qib tushuntirib beraman. Birinchi vakansiyamiz go'sht va kalbasa mahsulotlarini ishlab, qayta ishlab chiqarish. Ish haqqi soatiga 6 yevrodan. Oyiga 170 soat albatta ishlasalaring bo'ladi bunda. 300 euro bir martalik davlat yordami ham bor bu insonlarga. Ish tartibi 2 tungi smenamiz bor, 2 kungi smenamiz bor. Bularda ya'ni 2 kun albatta dam olish kunlari bo'ladi. Soat 7 dan to 8 gacha bir smena ishlaydi va soat 7 dan boshlab, ya'ni kechki paytki 7 dan boshlab to soat 5 gacha ikkinchi smenalar ishlaydi. Ish kunlari, ya'ni haftada 3 kun dam olish nimalari ham bor. Ya'ni dam olinadigan kunlari ham bor haftada, ya'ni 3 kun dam olsalaring bo'ladi bunda. Soat 8 dan 21 gacha oyiga o'rtacha 170 soat ishlasalaring bo'ladi. Endi hali ba'zilar so'raydi, Zoir aka deydi, yana ham ko'proq endi ishlagani borgan odam baribir to'xtatmay ishlash kerak, palon qilish kerak deydi. Endi bu yog'ini men bilmayman. Firmani o'zi hal qiladi sizlarni qancha ishlab ishlamasdinglaringni. Menga yetkazilgan vakansiyalar hozirgi ma'lumotlar mana shu firma tomonidan kelgan ma'lumotlar bular menga. Yozma ravishda kelgan ma'lumotlar. Yo'ttagi qilinadigan ishlar: go'shtni qayta ishlash, go'shtni markirovka qilish, xom go'sht yoki kalbasa va go'sht mahsulotlarini qadoqlash liniyasida ishlash. Kelgandan so'ng ishchilarga muayyan jarayonga tayinlanishi yoki kerak bo'lganda jarayondan jarayonga o'tkazilishi mumkin. Turar joylar albatta bepul beriladi. Xonalar 2-3 kishiga mo'ljallangan. Qo'shimcha ma'lumotlar: korxonadagi harorat issiqligi plus 2 va plus 10 daraja atrofida bo'ladi. Jarayonga qarab kiyimni to'liq to'plami taqdim qilinadi albatta ishlaydigan insonlarga. Zavodda bepul nonushta va tushlik beriladi. Bundan ham xabarlaring bo'lsin azizlar. Endi ikkinchi vakansiyamiz azizlar, bu ham Litvada bo'lib, musqoymoq qadoqlash, ya'ni marojni qadoqlash. Buni ham 12 soat smena, ya'ni oyiga 220 va 240 soatdan ishlash, ya'ni imkoniyatlaring bor. Bu ham soatiga 6 yevrodan to'laydi. Ish tartibi 5 kun haftada 5 kun ishlanadi. 2 kun dam olinadi. Ya'ni balki shanba yakshanba kun albatta ko'proq mana shu Yevropa davlatlarida shanba yakshanba kunlarda albatta bo'ladi. Xo'p, 5 kecha 5 kunduz, ya'ni ishlaydigan insonlar mana misol deylik, 2 smena bo'ladi bular ham. Kechasi smena ishlagan taqdirlarda ham mana shu 5 kecha ishlaganlar ham albatta ular ham mana shu shanba yakshanba kunlarda, kechasi smenada ishlaydiganlar ham shanba yakshanba kuni, kunduzi smenada ishlaydiganlar ham shanba yakshanba kuni dam olishadi. Liniyani ishga tayyorlash, yuvish, dezinfeksiya va quritish,
lenta yoniga yonida turib ishlash. Ko'proq mana shunday ishlar. Keyin mahsulotlarni ishlab chiqarish, muzqaymoqlarni qutilariga solish va omborga jo'natish. Albatta, shu markaz yeriga bularni jo'natish aytilgan yeriga. Quti og'irligi 5 kilodan iborat. Nomzodlarga qo'yilgan talablar chaqqonlik muzqaymoqni qutiga qo'yishda hisoblash. 40 donadan, albatta har bitta nimada 40 donadan qutilarga qo'yilar ekan. Hop, sexdagi harorat, ya'ni 15 minus 18 gradusgacha bo'lishligi mumkin. Hop, tushlik paytida bepul muzqaymoqdan bemalol istaganlaringcha yeyishlaring mumkin. Tushlikda albatta faqat ertalab muzqaymoq beradi, lekin muzqaymoq bilan meni bilishimcha albatta insonlarning qorni to'ymaydi-yu, lekin sizlarga u yerda ishlayotganligi uchun bütün ishchilarga muzqaymoq besplatni, ya'ni to'g'riroq aytsa shunday. Uy joy bepul, oyiga 50 yevrodan albatta kommunal to'lovlari bor. Ishga har xil taqinchoqlar taqib, ya'ni kelish yoki uzun bo'lgan tirnoqlar bilan, ya'ni rangli tirnoqlar bilan kelish qat'iyan, ya'ni taqiqlanadi. Albatta, butun ishchilarga bu xabari bo'lsinki, kelayotgan insonlar mana shunaqa taqinchoqlar taqib kelmasligi kerak. Bu albatta ayol kishilarga ham bo'laveradi, erkaklarga ham bo'laveradi, er-xotinlarga ham albatta bu vakansa bo'laveradi. Kelmoqchi bo'lganlar, yana takror aytamanki, mana shu bizga Telegram gruppamizdan, WoW appdan yoki bo'lmasa menga Instagramdan to'g'ridan bog'lanishlaring mumkin. Telegram gruppamga kirsalaring, albatta adminlarimiz silkalari bor, to'g'ridan o'zlariga ham bog'lanishlaring mumkin. Yana takror aytamanki, Telegram silkam mana shu videoni ostida sarlavhasiga qo'l tekkisalaring, sarlavhani ostida butun meni ya'ni sotsial media hisoblarimni hammasi silkalarini shu yerga qo'yganman azizlar, shu yerdan bog'lanishlaring mumkin. Endi haliga nimaga keladigan bo'lsak, rasxodlari qanaqa bo'ladi Zoir aka, bu nimalari qanaqa bo'ladi deb ba'zi insonlar bir so'rab qolishligi mumkin. Albatta, buni ham chiqqanlaringda men nima deydim, rasxodlari 1,5 ming dollarga tushyapti. Bilinglarki, endi buni kuyadigan yerlari ham bor, kuymaydigan yerlari ham bor. Albatta, adminlarimga chiqadigan bo'lsalaring, yo menga chiqadigan bo'lsalaring, xudo xolasa o'zim tushuntirishligim mumkin. Vaqtga qarab turib, albatta adminlarim ham xuddi mana shunday, ularga ham bog'lansalaring, Telegram gruppamga kirib bog'lansalaring, ular ham to'liqroq, ya'ni ham bir ma'lumotlarni beradi. Endi qanchada viza chiqadi, qanchada priglashenie chiqadi, bularni ham xudo xolasa alohida gaplashib, albatta bilishlaring mumkin. Hozir juda bir videomiz uzayib ketmasin degan maqsadda ularni hammasini hozir o'tirib nima qilishga vaqt ham unaqa ham yo'q. Shuning uchun ham yana bir alohida bizga bog'langan insonlarga mana shu ishlarga xudo xolasa jo'natib, butun ma'lumotlarni, yana ham to'liqroq ma'lumotlarni berib jo'natishligimiz mumkin. Hammalaring Alloh panohiga bo'linglar. Keyingi yana videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.